بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بر الوالدين يعني أتانا يحشلي قلشليك. الله سبحانه وتعالى أتانا يحشلي قلش حقدا وزن كلامه بولمش قرآن كرم دا شنو مرحمة قلدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Robbing senga o'zga ibodat qilishlikni va ota-onaga yaxshilik qilishlikni buyurdi. Imma yablug'anna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffi wa la tanharhuma. Agar huzurlaringda ularning birlari yoki ikkalasi ham qarilik, ya'ni keksalik yoshlariga yetganlarida ularga uff demagin, ularni jirkimagin va ularga faqatgina yaxshilik, ya'ni yaxshi so'zni gapirgin deya marhamat qildilar. Ya'ni bu oyatda shuni tushunishimiz kerakki, Alloh taologa ibodat qilishligimizdan keyin eng ulug' amallardan biri bu ota-onaga yaxshilik qilishlikdir. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hadislarida ham bu haqidagi hadislar kelgan. Ana Abdullah radhiyallohu anhu qala qul sa'altu nabiyya sollallohu alayhi va sallam ya rasululloh ayyu amal ahabbu ilallohi azza va jalla. قال النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة على وقتها قلت ثم أي قال بر الوالدين عبد الله رضي الله عنه لنا رواية قلنا حديثة إن عبد الله رضي الله عنه هيتا دلالك يا رسول الله الله تعالى إن محبوب بولغان أمل يعني الله تعالى أوزي سيرين أمل لرنين إن يحسى قيسو ديجان ده پيغمبر صلى الله عليه وسلم بو وقت دو قلغان نماز در يعني الصلاة على وقتها وقت دو قلغان نماز در ديجا جواب بردلال So'ngchi undan keyinchi deganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam birrul validayn ya'ni ota-onaga yaxshilik qilishlikdir dedi. Ya'ni bu hadisimizdan ko'rinib turibdiki, yuqorida bundan avval ta'kidlab o'tgan oyatimiz bilan birgalikda bu hadisimizda shuni aytiladi, ya'ni shuni tushunishimiz kerak bo'ladiki, ya'ni Alloh taologa ibodat qilishligimizdan keyin Alloh taologa eng mahbub, ya'ni eng yaqinlashtiradigan amal bu ota-onaga yaxshilik qilishlikdir. Ibn Umar radhiyallohu anhudan keltirgan hadisda ridho robbi fi ridol validi saxota robbi fi saxotil validi, ya'ni Alloh taoloning roziligi ota-onaning roziligi va uning g'azabi ham ota-onaning g'azabiga bog'liqdir dedilar. Bu hadisimizdan shuni tushunishimiz lozim bo'ladiki, agarda ota-onamiz bilan o'rtamizda bo'layotgan munosabatlarda yaxshilik bo'ladigan bo'lsa, agar ota-onamiz bizga va biz ham ota-onamizga yaxshi muomalada bo'layotgan bo'lsak, Alloh taolo bizdan roziligini bir alomati hisoblanadi. Agarda ota-onamiz bilan bo'layotgan munosabatlarda bir yomonlik yetadigan bo'lsa yoki munosabatlarimizda yomonlik yetayotgan bo'lsa, demak Alloh taolo bizdan noroziligini alomati hisoblanadi. Va ota-onaga yaxshilik qilishlik, xususan mana onaga yaxshilik qilishlik ba'zi sog'ira gunohlarimizni kechirishligi ham sabab bo'ladi. Bu haqda Ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuning yonlariga bir yosh yigit kelib, "Ya Ibn Abbos, men bir ayolga suvchi bordim." Ya'ni suvchilikka suvchi, "Ey Ibn Abbos, men bir ayolga suvchi bordim. U ayol menga turmushga chiqishlikdan bosh tortdi. Va mendan keyin boshqa bir inson unga suvchi qo'ygan edi. U esa unga nikohlanishlikka rozi bo'ldi va men rashkim sababli uni o'ldirib qo'ydim. Endi menga tavba bormi? Ya'ni Alloh taolo meni kechiradi menda tavba qilsam," dedi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu yigitga qarab, "Onang tirikmi?" deya savol berdilar. U bola esa "Yo'q" deya javob berdilar. Ya'ni uni onasi vafot etgan edilar. Unda Alloh taologa tavba qilgin va qurbat hosil qilgin, ya'ni ibodatlaringni vaqtida qilgin, Alloh taologa ko'proq tavba qilgin dedilar. Ozgina vaqt o'tgandan keyin Ibn Yosir radhiyallohu anhu Ibn Abbos radhiyallohu anhu ning huzurlariga bordilar-da, "Ibn Abbos, nima sababli uni onasi tirikligi haqida so'radingiz? Axir u sizga gunoh, ya'ni bir jinoyat haqida sizga gap so'z ochgan edik-ku," dedilar. Shunda Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytdilarki, "Men bilmaymanki, onaga yaxshilik qilishlikdan ko'ra Alloh taologa yaqin bo'ladigan biror bir amalni bilmayman," dedilar. Bu yuqorida aytib o'tilgan oyatlar va hadislardan shuni tushunishimiz lozim bo'ladiki, ota-onaga yaxshilik qilishlik bu bizning farzandli burchimiz bo'lishligidan tashqari Alloh subhanahu va taolo tomonidan buyurilgan farz amallardan biri hisoblanadi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.